assalomu alaykum hammaga siz Husanov xurshid kanalida kimyo fanidan video darslar to'plamini tomosha qilyapsiz demak ushbu kanalda kimyo fanidan video darslar va masallarni ishlanishlari bo'ladi kanalimga obuna bo'linglar va qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yinglar shunda siz yangi video darslarni o'tkazib yubormaysiz Xo'p, bugungi darsimiz bog'lanishlar haqida va bog'lanishlarning davomi sifatida metal bog'lanish haqida gaplashamiz metal bog'lanish nisbatan erkin elektronlarning metal ionlari bilan o'zaro ta'sirlashuvi natijasida hosil bo'ladigan bog'lanishga metal bog'lanish deb aytiladi hop bu nima degani demak bizada metal ionlari metal atomlari bor aytaylik bitta metal mana shu bitta metal atomi va bu boshqa bitta metal atomi va mana shu metal atomlari ketma ketlikda joylashgan ho'p metal atomlari bilamizki metallarni radiusi katta bo'ladi va o'zidan valent elektronlarni osongina chiqarib yuborishi mumkin elektron chiqarib yuborgan atom esa bu muspat zaryadga ega bo'lib qoladi agar undan elektron chiqib ketsa musbat zaryadlanib qoladi atom biz buni bilamiz chunki elektron manfiy zaryadga ega va mana shu aytaylik mana shu atomdan elektron chiqib ketdi va o'rtada elektron paydo bo'ldi bu atom esa musbat zaryadlandi aytaylik bu atomdan elektronni chiqarib yubordi va o'rtada elektron hosil bo'ldi demak bu atom ham elektronni chiqarib yubordi va o'rtada elektron hosil bo'ldi demak mana shu yerda biz ko'rib turibmizki metallar orasida metal atomlari bor mana bu yerda zaryadlanmagan mana bu ko'rinishdagilar bular metal atomlari metal atomlari va manfiy zaryadlangan elektronlar elektronlar va musbat zaryadlangan metal ionlari metal ionlar mana bu o'rtadagi elektronlarni elektron gazam deb aytadi ya'ni erkin elektronim deb aytadi bularni erkin elektronim deb aytadi Xo'p. mana shu erkin elektronlar bilan metal ionlari o'zaro bir biriga tortiladi biroq qarama qarshi zaryadli va bu elektronlar demak metal atomlariga tortilgan paytda mana bu metal atomlari metal ioniga aylanadi metal ioniga aylanadi bu metal ionlari esa keyin metal atomlariga aylanadi va mana shunday qilib elektron gaz ko'chib yuradi harakatlanib yuradi va mana shu natijasida metal atomlari o'zaro bir biriga tortilib turadi tortilish kuchlari paydo bo'ladi va mana shu kuchlarga biz metal bog'lanish deb aytamiz metal bog'lanish xo'p demak metal bog'lanish bu metal ionlari va erkin elektronlar evaziga hosil bo'ladigan yani, bog'lanish ekan nima sababdan erkin elektronlar hosil bo'lishi esa metal atomlarini radiusi kattaligi bilan tushuntiriladi ya'ni radius juda judayam katta bo'lganligi uchun aytaylik mana bu yadro bo'ladigan bo'lsa elektronlar juda ham uzoqda yadrodan va bu elektronlarni yadro tortib tura olmaydi va natijada elektron chiqib ketadi va elektron gaz erkin elektronga aylanadi metal maslada esa bu qiyin chunki yadrosi yaqin tashqi pog'onasi yadroga yaqin va radiusi kichkina shu sababli elektronlar chiqib ketmaydi наоборот elektron biriktirishi oson bo'ladi yadro, metal maslani ho'p demak metal bog'lanish faqat metallar orasida hosil bo'ladi metal va metal orasida o'tgan darsda biza kovalent bog'lanish ko'rgandik metall va metalmas va metallmas orasida hosil bo'lgan edi metal bog'lanish esa ikkita metal orasida hosil bo'ladigan bo'g'lanish ho'p do'stlar metal bog'lanish mana shundan iborat edi agar sizga mavzu tushunarli bo'lgan bo'lsa ushbu videoga lak like bosing kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'linglar va ushbu videoni tanishlaringizga yaqinlaringizga ham jo'natinglar katta rahmat e'tiboringlar uchun sog' bo'linglar